Xohlasanglar siz. A, Tonka, jinnimisan? Bizni oilamiz bir soatga emas, bir umrga uy qidiryapmiz. E, yo'q. Unda boshqa joyga boramiz. Так, voy, abadan. Bu uyimizni срочный ga sotamiz, arzonga. Voy, ana. Nimani, nimani? Man peshona terim bilan tarvuz sotib pul yig'ganman. Kelib kelmay chiqirgan uy olamizmi? Надоел уже, ходишь сюда! Сколько можно? Иди отсюда! Милицию вызову сейчас! Qaltirak ekan. Меня достает! Bo'ldi, bo'ldi, xo'p, odam ham 96 ga kiradimi? Sal Твою мать! Вот так тебе! Ustidan quvlab ketamiz, ketdim. Ey, mana shu kampirni kutish kerak edi. Lokatsiya hamma joyga yaqin. 15 kilometr bog'chaga, 30 kilometr bozorga. 15 kilometr, 30 kilometr yaqinmi shu? Qayerga kelgan, opa? Farg'onadan kelganman. Ha, Farg'onada yaqin-da. Ey, bizaga bunday настройка uylardan ko'rsan, Настройка emas, новостройка degan, xotin. Qani uy? Настройка uying qani? Tayyor kirib yashaysan degan uying qani? Mana qarang, opa. Nima, hali to'liq qilmasdan turib asabiylashyapsiz? Mana bu 6-etaj sizlarning uyinglar bo'ladi. Konditsioner turibdi mana balkoni bilan. Voy, ana, konditsioner bor ekan. Olaylik. Qanaqa super tentakmisiz? Nima bor? Men sizga ayt